Onang ketsa, savlatlaring ketgaydir. Otang ketsa, davlatlaring ketgaydir. Shu ikkala qo'rg'oningdan ayrilsang, manglaydagi zar xatlaring ketgaydir. Otasi yo'q cho'lda qolgan giyohday, onasi yo'q rangi ro'yi siyohday. Kimning agar qo'rg'onlari yiqilsa, to'rt tomondan 4000 ozor yetgaydir. Nari borsa 4 yil kutar dildoring, 10 yil kutar sadoqatli do'st yoring, lekin otang sabr toshga aylanar. Onang 40 yil ko'z yummayin kutgaydir. Otang o'lsa, o'ldi dema, hayot u. Ko'ksingdagi so'nmaydigan bayot u. Nogoh agar yo'llaringda qoqilsang, onang ruhi qo'llaringdan tutgaydir. Boshingga ish tushganida sinab ko'r. G'amingga g'am qo'shganida sinab ko'r. Kimlardir seni deb ko'z yosh yutar, lekin otang qilich, onang qonlar yutgaydir. Shon shuhrating ketsa, ketar do'stlaring. Mol davlating ketsa, ketar do'stlaring. Otang, onang qolar senla, qolgani shunchaki ko'changdan bir-bir o'tgaylar.